bugungi ko'rsatuvimizga biz ajoyib insonni taklif qilganmiz. Ustoz san'atkorimiz, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Xorazm bulbuli Og'abek Sobirov. Ustoz, ko'rsatuvimizga xush kelibsiz. Rahmat. Endi mana 8-chi telekanal orqali salomlashmoqman. Boshqa san'atkorlar bilan, ayniqsa mana shu yoshlarimiz bilan, ularning ko'nglidagi, dildagi narsani, ularning ijodini, boshqa qirralarini ham ko'rsatib, shu xalqqa yoqadigan tomonlarini, muxlislarga qiziq bo'lgan tomonlarini siz yoritib berishingiz kerak. Bu sizning qo'lingizdan keladi albatta. Davlat tadbiri, davlat to'yi bu albatta bizning to'yimiz, bizning xursandchiligimiz. Bundan muhimroq, bundan zarurroq ishimiz yo'q. Do'sti yoru og'aynim, hatto ikki qaro ko'zim boshimga ish tushgan kunim onamga teng bo'la olmas.